Amerika sihirli diyar Uhlar idi kalın hem ele Dengiz artır yarattı ilk bar Biruni'nin akıl meşale Amerika sihirli diyar Chorladi men ham o'ziga eyvoh. Ko'rishlik ilinjim, bormoq ilinjim. Beruniy yoritgan diyorni shu choq. Onamdan duolar olib chog'landim. Yo'l berdi Xudoyim shu zamin tomon. Polat qush ayladi baland parvozin. Okean uzra uchib o'tdim sog' omon. Mana Amerika sehri bor diyor. Ko'p bor o'ziga chorlagan maskan. Bunda sharoit bor, bunda imkon bor. Lek ona vatandek bo'lolmas ekan. Umrim o'tib borar onamdan ayro. Do'stu yordan ayro, jigardan ayro. Har kuni sim qoqib suhbat qilaman. Bag'rimga bosganga yetmaydi ammo. Hayotim chiroyli, to'kin va go'zal. Kamim yo'q, tashvishim aslo bo'lmaydi. Hayotdan nolimay yashayman, lekin onam birga emas. Ko'nglim to'lmaydi. Imkonu sharoit hammasi menda. Qo'limni uzatsam yetkudek oyga. Qani kelsa bir bor onayi zorim. O'ynab mehmon bo'lib ketsa. Hech yo'q bir oyga. Onajon, keling, sog'indim sizni. Ko'rgim kelyapti, chidamay qoldim. Mahkam quchib o'pay gul yuzingizdan. Bugun sizga ona yo'l chipta oldim. Yuragim hapqirar chiqar qinidan. Nega soat millari yuryapti sekin? Sabrim chidamaydi, mushtoq kutyapman. Onam, onajonim keladi bugun. Tayyor binosi, odam ko'p, gavjum. Chiroyli ovozda yangrar xabarlar. Onam mingan Polat qush qo'nishi uchun Toshkent, New Yorkning xabari yangrar. Bir-bir chiqib kelar, uchib kelganlar. Sabrim yo'q, turibman o'ynab yuragim. Navbat bering onamga, yo'ldan qochinglar. Tezroq onajonim quchmoq istagim. Birdan tayyorgoh nurga to'lgandek. Yorishdi ko'nglimning qorong'u qismi. Oy quyosh xuddi birga bo'lgandek. Ko'nglimni yoritdi onamning husni. Ana onam chiqar salloni ko'rib. Onajon bo'g'zimga tiqilar so'zim. Oh farishtam deya chopdim yugurib. Yoshimga namlandi kiprigu ko'zim. Bag'riga otildim quchog'im ochib. Xuddi yosh boladek erkalik qilib. To'yib-to'yib o'pdim onamni quchib. Onam bag'ri mazza, yoqimli, issiq. Uyimga fayz kirdi onamla birga. Onamdan jannatni isi taraldi. O'ralgan ajib bir sirga farzand uchun ona shunday yaraldi. Farzandim va yana ayolim xursand. Onam keldi, uyimiz to'ldi-da nurga. Taomim mazali, xuddi asal qand. Uyimiz burkandi chiroyli gulga. Ko'nglim to'q, farishtam onam yonimda. Qo'ymayman qanchalar boqmay ko'ziga. Halovat, sokinlik, jigar jonimda.
yüzlerim basaman nurli yüzüge. Eşigim kokmakta mahir Ramazan. Onamla 30 gün roza tutaman. Allah'ın nazarı menge artmakta yaratkenge çeksiz şükürüm aytaman. Kani endi bolsa rasmiyat, ruhsat. Qolsa edi onam men bilan birga. Qaytib ketadimi kelganda fursat? Zor bo'lamanmi men yana mehrga? Mayli yashay bugunim onam bag'rida. Yayrab qonib olay onam mehriga. Erta bu g'oyibdir Alloh qo'lida. Yayrab quvnab olay onam borida. Allohim o'zingga shukrlar bo'lsin. Menga berding ajib ona ne'matin. Har kuni, har onim shodlikka to'lsin. Bugun yonimdadir. Onam, jannatim. Mana o'rtoqlar, bugun Namangan shahriga onajonim bilan gullar bayramiga keldik. Lolalar, o'zimizni bog' shamolda o'sgan. Hali u tepalarga chiqamiz. Chekadan keta olamiz. Bular uje mana sotiladigan payt. Aya? Bular sotiladigan shakli. Bu uje menimcha sotiladi yo. Qana qadir bir narsalari bor ekan. Asa qiziq menga. Buyog'imda bu kapalak, buyog'imda bu kapalak. Mana. Ey, mana qizim ekan. Qani. Men qarayinchi. Kapalak ketyapti. Uy mana o'g'il oldi. Musiqa qo'yib yuboraman. O'q. Bilamasdi bo'ya qo'ygan yo'sh ergan. Hadicha qani? Shunaqa ham baxtli bo'laman ha. Thank you.
Endi bo'q qaraydi. Bitta. Ikkita, uchta. Uchta bo'ldi. Bu yog'imda uchta. Oltitami? Qornimda ham bitta, yettita. Hani yazmak lazım. Böyle yiyelim. Ama şu adamla bir çay yiyen çay ne diyor? Kullanabilseyiz. Hadi, Allah'a emanet.